Hammaga assalomu alaykum. Pichoq ishqibozlari, sizlarga tayyor bo'lgan 100 dollar набор imizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib bir baho berib berasizlar. Bularimizni ko'ringlar, akalar, sumkachalik набор imizdan, akalar. 4 dona pichog'i bor, bitta qayrog'i bor, bitta chopqichasi bor, akalar. Bularimizni tig'lari нержавейка klapandan bo'lgan, soplari tekstolitdan bo'lgan. Gulvonlarga babeta qo'yib qo'yganmiz, qora meni ham zanglamaydigan, akalar, lezvalari. Ishlatganda rosa qulaylar, akalar. Bularimizni ko'rib ko'rasizlar. Peri peri shilsalaringizdan bo'laveradi. Go'sht po'sht maydalarga rosa qulay, akalar. Bunisiga nechi akalar? Bunisini ov-povga chiqqani, baliq maliq cho'pib yegani rosa qulay dom, akalar. Aytgan xizmatlaringizni qilib beradi. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul. Bularimiz кожа lari Xitoy кожа. Натуральный Xitoy кожа deyishadi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bepul. Shunaqa pichoqqa qiziqadigan akalarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Layk bosib, подписка bosishni ham esdan chiqmasin, akalar.